Nimadir-de? Ay. Eyşan. Yok, hiç gep yok. Tırnağım. Boldu, açtım, kirepman. Bu nimasi? Nima? Nima bo'ldi, nima bor ekan? Bu yerda bir dunyo narsa bor. Hammasi oziq-ovqat. Gazeta xabarlari, qog'ozlar, rasmlar. Nima deb yozilgan, nimalar bor? Masalan, shu narsa bor. Yangi nom yuksalmoqda. Hayratlina kuni bitmoqdami? Yana? Qog'ozlar bor deding, ular nima? Umuman ko'rmadim, yo ketdimikin. Bu yoqqa qo'riqchilarni jo'nat unda. Kenan, Ezel Kenan kelyapti. Nima qilamiz? Ezelga aytamiz. Lekin uni ham kayfiyati yo'qroq. Qamoqxona mashmashasi deb. Yo'q. Ezel eshitishi bilan hammasini unutadi. Ali akasi axir. Lekin Ali sezib qolmasin. Bu yerdan sezdirmay ket. Nimadir desang-chi, Eshan. Alo. Ezel, meni qidirishyapti, bu yerdan chiqishim kerak. Rahmat, Hamida xonim. Shu xonalarga bir qaraymizmi? Kenan bey, bu yerde ham yo'q. Kim? Ezel, nima qilaman? Shoshma, bu yerda boshqa eshik ham bor ekan. Eshan, to'xta. Kutib tur, chiqma. Nima? Ezel kelyapti, eshityapman. Keyin kira olmasang-chi? Kenan, nima topganimni bilsangiz bormi? Kenan deyapman, menga birroq qarang. Nima? Asad. Homilador. Qanaqasiga? Jengiz keldi. Nimanidir gaplashyapti, lekin eshitolmayapman. Kelishuv tuzdim, Jengiz. Biroz ortiqcha bo'lmaydimi? Kelishuvni buzmayman, deyapman. Aynan biz kutgan fursat, Kenan. Bitta o'q bilan ikkita quyon uramiz. Qilding, qilamiz. Kenan, sizga qasos deyapman. Eslang, dushmanlarimiz deyapman. Tog'a deyapman. Tayyorman deyapman. Tayyormiz deyapman. Kenan, sizga aytyapman. Bo'pti. Nima kerak bo'lsa qil. Temmuz, bo'l. Tezroq. Dubrovnikdagidek ishga chiqmasin. Qani? Odamni kuttirma. Eshan, nima bo'lyapti, boraymi? Ezel, ketishyapti. Endi qaray olasanmi? Qaytib kelishsa-chi?
bir soniya yana qol. Azel, qidirgan narsamizni topdim. Eshan, bilardim. Ajoyib qissan, Eshan. Hoziroq chiqaman. Bugungi joyda ko'rishamiz, xo'pmi? Yaxshimisan? Yaxshiman. Sen-chi? Hammasi joydami? Ha, Ali. Menga aytadigan biror gaping bormi? Yo'q.